Turkiyaning Trabzon shahridagi kasalxona. Yaqinda bir kuchukcha har kun bu yerga keladigan odat chiqardi. Jonivor ostonaga kelib, oynaband eshikdan ichkariga termulardi. Har kuni ertalab soat 9:00 keladi va kechgacha mana shu eshik oldida kutib o'tiradi. Shu asno bir hafta o'tdi. Nihoyat quvonchli onlar. Kuchukcha kutgan inson chiqib keldi. Itning egasi shu kasalxonaga tushgan edi. U esa tez yordam ortidan yugurib shifoxonani bilib olgan. Hayvonlar ham xuddi inson kabi do'stlasha oladi. Siz bilan o'zini baxtli his qiladi.